Ikkinchi qavatda kurashishga. Hatto Niderlandiya o'ynayotgan bo'lsa ham ikkinchi qavatda urib oladi deb hisoblashyapti. Xo'sh, Bitta. mana shu Doston. Voy, yana Doston. Sherzod, shu yerdan. Yerlarda Doston. Shu yerdan. Yorqin kombinatsiya. Mozgovoy. Yaxshi imkoniyat. Igor, Igor, Igor! Bir gol. O'yindan urdik Niderlandiyaga. Ana, Yaxshi. ana hujum va ana hujumchimiz. Igor epizodni topdi, bitta teginishda hal qildi o'z uslubida. Qoyil. Himoyada yotib olmaydimi Gollandiya deganlari, biz vaziyatdan foydalanamiz. Endi maqtansa bo'ladigan Gol urib oldik. Maqta hozir ayni vaqtda emotsiyalarni chiqarib olaylik biz ham. Penaltini evaziga olgan vaziyatimiz. Ikkita o'yindan beri kutayotgan golimizda emotsiyalarni chiqarib olaylik, do'stlar, to'g'ri tushunasiz. Ya bu arziydi. Ajoyib, ajoyib. Yo, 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 ofsayd. Zo'r. Hammasi yaxshi o'ynaldi va Raqib raqibdan oyog'ida. keldi. Ha, Qoyil Samervil.